To'ylaringiz muborak. Bugun shodiyona kundir, yaxshi kunlar muborak. To'yga kelar qari yosh, yigit ila qalamqosh. To'y bayramni boshlagan ulug' kunlar muborak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli va aziz mehmonlarimiz, davramiz ahli. Assalomu alaykum. Qalblarida iymon ahli musulmon, hurmatli aka ukalarimiz, hurmatli onaxonlar va opa singillarimiz. Bugun ko'rkam vohamiz Qumqo'rg'on tumanimizning Bog' Aro mahallasida yashab, baxtli, farovon hayot kechirayotgan ibratli, fayzli sulola vakillari Shuhrat aka Kuzakovlar xonadonida sulolasida bugun tong sahardan fayzli to'ylarimiz boshlandi. Mana qarangki, xonadon sohibi hamda sohibasi Shuhrat akamiz hamda Gulbo